Bu yil havo bek issiq ekan. Elitin yozda bunda issiyotidu. Yozda qandoq bo'lib ketadi? Deganda gaplarni angladinglar deyman. Undaqda zodi bu gaplarning bir ilmiy asosi bormi? Yoki angsiz holda shunda bo'larmi deyilgan farazmi? Rostilla to'rda deyilgan 140 yilning yoq ko'rilib boqmagan El Nino hodisi bu yil yuz berdi. Amaliyotda ishlar rost deganda shu taraf qarab maqmoqda. 2026-yil mo'ljallanishicha kuzatilgandan bu yangi yer sharining o'tirish temperaturasi eng yuqori rekordni yoritgan. Chunki Dunyo havo rayi tashkiloti davlatlik meteorologiya markazi qatorliqlarning yaqinqi hukmi bo'lsa, barg'ansiri o'xshash bir yakunga yaqinlashmoqda. Ya'ni 2026-yil 5-oyning oldi keyinda ekvatorning o'rta sharq Tinch okean tarafi El Nino hodisi kirishi mumkin. Yoz va kuz fasli kirgandan keyin balkim taraqq qilib bir qitimliq qattiq issiqni keltirib chiqarishi mumkin. Mundaqcha deganda bu qitimqi hargizmi oddiy holda bek issiq yoki bek sovuq degan so'z bilan to'xtash emas. Balki bu qitimliq El Ninoning shakllanishi va bizning har birimizga bo'lgan ta'siri zodi qandoq deganni muzokara qilishga arziydi. Avval biz nima uchun bu qitimliq El Nino nurg'un odamni jiddiylashtirayotdi degan savolga javob berib boqaylik. Chunki eng yangi kuzatilgan natijada deyilishicha ekvatordagi Tinch okean rayonining sirtqi qavtining temperaturasi benormal bo'lib, uda 5 oy o'rlagan. Uning ustiga butkul Tinch okeanning ichki qismida allaqachon isib ketish ahvoli yuz bergan. Oddiy qilib deganda bu hozir dengiz yuzi mundaqla isib qoldi deganlik emas. Balki butkul dengizning ichki qismidagi issiq suv sharqqa qarab oqmoqda, yuqoriga ko'tarilmoqda. Dengiz va atmosfera El Nino qarab buralmoqda deganlik. Undaqda nima bo'pti deyishinglar mumkin. Buni tushuntirganda dengiz suvi issa Fengchang buningga agishib o'zgaradi. Fengchang o'zgarsa issiq suv texmi oson sharqqa yig'iladi. Bu jarayon xuddi o'ziga o'zi josu berganga o'xshaydi. Birla aylansa keyingi mezgildagi taraqqiyot sur'ati va kuchligiga sal qarashga bo'lmaydi. Uning ustiga bu qitimqi eng diqqat qilishga arziydigini nurg'ulg'an asosiy iqlimdagi apparatlar o'xshash holatga fikrni o'qib qo'ymoqda. Bu nimani tushuntiradi deganda hozir bizning muzokara qiladiganimiz u kelamdo kelmamdo emas, balki u zodi taraqq qilib qanchalik kuchli bo'ladi degan masala. Amaliyotda El Ninoning eng qo'rqinchli yeri hargizmi Tinch okean yuziga suvning necha gradus o'rlab ketganida emas, balki u bir shakllansa texim ko'p bo'lgan okeandagi issiqlikni atmosferaga qo'yib berdi. Bu orqali butun yer sharining nurg'un joylaridagi yomg'ir yog'ish, shamolning shakllanishi va temperaturaning tarqalishi ta'siri uchraydi. Texim yuqori bo'lgan temperatura, texim yuqori bo'lgan qalaymaqan yomg'ir balvig'i, texim kuchli bo'lgan qattiq yomg'ir va qurg'oqchilik. Balkim o'xshash joyda, o'xshash vaqtda yuz bermasligi mumkin, ammo ular ko'pincha vaqtda bir yilning ichida almashib turib ko'riladi. Bu xil benormal havo rayining hammasining keyinda o'xshash bir qo'l bor. U bo'lsa-mu kuchli bo'lgan El Nino. U azaldan yiroqdagi Tinch okeanda yuz beradigan dengiz suvining temperaturasining o'rlash hodisasi emas, balki hammamizning har bir kunlik turmushimizga temperaturani o'zgartiradigan ahvol. Agar bu qitimliq El Nino hodisasi eng oxirida taraqq qilib kuchli darajaga yetsa, davlatimizning janub-shimoliy o'xshash bo'lmagan havo rayiga uchrashi mumkin. Shimol rayonida bo'libmi Xanxuay, Xubey, Xinjiangning ko'p qism joylari odatdagidan kuchli va uzun davomlashadigan yuqori temperaturali issiq havo to'lqinini kutib olishi. Yoz faslidagi yuqori temperatura odatdagidan kuchli bo'lishi mumkin. Hamda hammamiz ko'ngil bo'lib o'tgan bu yillik yer sharining o'tirish temperaturasiga kelsak, aytishlarga qaraganda yer sharining ilib ketish hodisasiga qo'shilib, bu qitimliq El Nino yer shari temperaturasini yana o'rlatadi. Bu yilgi yoz faslida butun davlatimiz temperaturasi yaqinqi yillarga qaraganda yuqoriroq bo'ladi. Buning ichida Xanxuay, Xubey, Xinjiang qatorliq joylarning temperaturasi 1 gradusdan 2 gradusgacha o'rlashi mumkin. Bizga nisbatan eng muhim bo'lgani amaliyotda oldin bu xil ahvolga taqobil turishdek odatlarni yetildirish. Masalan, rostla yuqori temperatura ahvoli yuz bersa, tushdan keyingi vaqtlarda amal bor cho'nglar, bolalar, badan safasi tuvan kishilar sirtda ko'p harakat qilmaslik, issiq o'tib qolishdan saqlanish kerak.